Ayol kishida shunaqa baraka borki, unga erkak bug'doy bersa, un qiladi. Un bersa, xamir qiladi. Xamirdan non chiqaradi. Ayol kishi shunaqangi barakali bo'ladi. Nima bersangiz, uni ortig'i bilan sizga qaytarib beradi. Erkaklar ayoldan baxtni kutmoqchi bo'lsa, mehrni kutmoqchi bo'lsa, o'zi berayotgan narsasiga qarasin. O'zi baxt berayotgan bo'lsa, 2 barobar ortiq qilib baxt oladi. Mehr bersa, 2 barobar ortiq mehr ko'radi. Agar zulm qilsa, mehr ko'zi bilan qaramasa, unda ham uni aksi bo'ladi. Ayolga mehr bermasdan mehr kutayotgan erkaklar shundaylarga o'xshaydiki, quruq yerga suv quyib, bug'doy chiqishini kutib turgan erkakka o'xshaydi, odamga o'xshaydi. Shuning uchun ayolingizdan nimani xohlayapsiz, nimani kutyapsiz, siz o'sha narsani, masalliqlarni, ozuqalarni olib kelib bering ayolingizga, keyin u sizga tayyorlab beradi.